2014 yılda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Forza minaman degan akalarimiz bo'lsa, mana Forza. Mana 2,5 ming dollar pullaringiz aloqaga chiqinglar. Lada Vista Grande. Qolgan variant qilib berar ekan. Bo'ldi. 2012 Brüzel 7000 yurgan mana. Yana bitta Forza. Aziz yurtdoshlar, sizlarga Migrant Auto o'z xizmatlarini taklif etadi. Sankt-Peterburg, Moskva, Krasnodar, Novosibirskdan Toshkent shahriga avtobus va mikroavtobus qatnovini yo'lga qo'ydi yoki Toshkentdan. Bizning nomerlar ekraningizda. Ishonchingiz uchun rahmat. 07 shvozlariga tayyor. 2014 yana bitta Forza. Hurmatli obunachilar, 4-chi pokoleniya bu ham. Kelishilgan holatda sotamiz mashinani. Bo'ldi aka. Hurmatli obunachilar, aloqaga chiqinglar. Kelishilgan holatda mana sotiladi ekan. Xo'p, aziz obunachilar, albatta inomarka minaman degan akalarimiz yoki rossiyskiy mashina minaman degan akalarimiz bo'lsa, Forzalardan syomka qildim. Undan tashqari 01, 07, 11, xullas hammasidan bor. Audio minaman deganlarga ham audiolardan ham bor. Ko'ringlar videoni oxirigacha. Like bosib, kanalga obuna qo'ysalaring, xudo xolasa shunaqa videolar yozib borsa ko'proq chiqarishga harakat qilaman. Bozorda mashina qolmadi, lekin biz syomka qilib yurdik, shtoba so'ragan odamlar ko'p, qo'llab-quvvatlab turganlar ham juda ko'p. Endi bundan buyog'i ko'proq qo'llab-quvvatlashlaring kerak. Sababi YouTube'da o'zi juda dolzarb muammo bo'lyapti, YouTube pul to'lamasligi va blogerlarga soliq chiqibdi. Nima bo'ladi endi, xudo biladi endi oxiri. Sof savdoni ofisiga keldik. Soqolga bir oy bo'lgan mana shu holat. Hozir mana 2 oylik dori bilan masalni rollerini olib ketyaptilar. Qoch soqol chiqarishi 5, 10, 15, 16 foiz yillari. Semirtiradiganlar, protein, genolarni hamma turi ayol qizlarimizga ozdiradigan, sochini mustahkam qiladigan, uzun qiladigan hamma narsa bor. Semirishi qiynalayotganlar 200 dan ortiq parazitni tuxumi bilan tozalab beradi. Belni quvvati, prostatit, shamollashlar, har xil shu a'zolar bilan muammolar bo'lsa hammasiga dori bo'ladigan. İçiş, çekişi, tashashga yordam beradigan Rossiyaning hamma shahridan mana zakaz qilingan butun Rossiya bo'yicha dastavka, butun O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston bo'yicha dastavka. Video pastda telefon nomerlari bo'ladi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Forza minaman degan akalarimiz bo'lsa, mana Forza. Rivojni tanishtirib o'tamiz. Qani ochib yuboring aka. Hozir ochilmayapti. Ochib yubordim. Tanirovka bu qanaqa orqalari? Elektropaketlar, avtomatski. Xo'p, konditsionerlar bor, chexollar yangi bo'lgan. Ko'rinishlar polligi bor. Qancha yurgan aka bu? 154 ming yurgan. Metani bor, ha? Metani bor. Nechtalik? 65 talik. 65 talik metani bor. Bulunlar ham yaxshi ekan. Orqa ochilarmi? Ochib olish kerak orqa. Ha, ochiq ekan, ochiq ekan. Splushni ochiladi mana. Ko'ringlar, polni. I metani bor mana tagida. Metan so'raganlarga, zapaska so'raganlarga mana ko'ramiz. Zapaskasi bu yerda aytishmasam bo'lish kerak. Hech bilagi narxi? 5,5 ming kami bor. 5,5 ming dollar so'rayapsiz, kami bor. Qanchani ko'rdi aka bozorda? Hech bunlar qilishdi? To'liham tepasi savdo. 4,5 tepasi savdo bo'lyapti. Ular bo'lib kaltaygan joylar bor? Yo'q, ha. Telefon nomeringiz? 90lik 589 549 45 11. Variant bormi? Yo'q, naqqa chiqdi. Faqat naqqa, ha. Bo'ldi. O'lkajon. Honda. 2015 Lada Kalina bu? Lada Grande, ha? Lada Grande Lift. Lada Grande Lift B degani ekan, xo'p. Bu boshqa narsa. Mexanika mana. Pollik. Aka yurgani qancha buni?
Yürgen'e. Kaç etip aldınız? Orkalarım keyin. Lada Grant'a minemem diye gelirler mi bursa alıp geçirler. Siz kim maşina? Ne iş bulak ya bu? Ne? $5,500 kâma var. Hala siz bunu siz. $5,500 mı? Kraskası var mı? Ha var. Kraska var. Motor rasot kimde? Motor rasot çoktu. Bir tane var mı? Ne istedik? O benzin. Benzin. Benzin yürüyen maşina. Aha. O pulu ake. 5 yarım mı az mı kâmi var? Narkıştın? Narge 14. Bu ne 4700 lira var? 4700 kordu bir gez yok. Telefon numaramız? 90'lik. 549. 45-11. 45-11. Alaka geçmiş şurada. Variant var aramız mı ki? Variant. Ha, geliş var. Kaç pulu var ki variant biraz? Hop. Yarıma geçmiş şurası mı? Ha, 2000-2000. 2000 tepesi bozsa variant. 2500 bozsa. Bu oldu. 2500 dolar pullarıymış değil mi ne? Qo'ng'iroqlar ro'slar, aziz obunachilar. Faqat 2.5 ming bor pulni naqd pulni. Puli bor telefon qilaveradi aka. Mana. 2.5 ming dollar pullaringiz aloqaga chiqinglar. Lada Vesta Grande. Qolgan variant qilib beradi aka. Xolaslar, endi naqd pulga kamaytirib beramiz aka naqd pulga aka. Bo'ldi. 2012 157000 yurgan mana. Yana bitta Forza. Kraskasi qaytlarda bor aka. Chaqa chiqqan bu? Ha, 2 dona ber hisob. Konditsioner bor bunda ham. Ha. 12, 14, 15. Bu 12. Tabletka, tangida baloni. Qarab qo'yish. 4-paketini. Avaz kelovi bitta qo'y. Meta. Qariga bez. Qani aka? Afsona TV aka. Afsona TV. Bo'pti aka. 4-paketini mana. Qarapani bor. Bu narx qancha aka? Bu aka 6 kami bor. 6000 so'rayapsiz, kami bor. Kelishtirib berasizlar buni ham xudo xolasa. Hammasiga bitta nomer. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi. Aka. 2015. 2015 Forza o'rtoqlar. Akalar. Qani bitta oldini ochish aka buni? Mashina o'tib turibdi-ku-na? Ne tane var? Son nokta bu gen. Suya bu tane gen maşinamız ha? Kaç yürgen ki mi? 100 bin yürgen. Ne tane var? Elektra paket. Aynen çok kötü bir dağın kılıkları. Bak koydu onu geçip ki. Ayrı baki bu var. Kendisi ne işliydi? Orka tanıyorum ki. Maşinamız keyin yine. Abi biz tormuz.
gidrolik rol Forza. Mana metani orqasida. 2022. Ha, yangi mi metan? Zapaska tagida ko'rinyapti. 2022 metani baloni bor. Orqalarini oynagini men bular ya'ni knopka orqali ko'tarib tursangiz ham bo'ladi. Buni ko'rinishi. Nech pul endi aka? 7.5 ming dollar. Kami bor. Nech pulni ko'rdi aka? Qancha narx qilishdi? Ozgina kami bor, 7.5. 7.5 dan ozgina kami bor. Tushib beramiz. Variant qila olamizmi? Yo'q, bankga bo'lsa. Cheriz bank bo'laveradi, telefon nomer? 99. 99lik. 901. 901. 6900. 6900 raqamiga aloqaga chiqishiradi. Kelishilgan holatda sotamiz mashinani. Bo'ldi aka. Hurmat bo'lsin, sizlar aloqaga chiqinglar. Kelishilgan holatda mana sotiladi ekan. ...2014 yana bitta Forza. Hurmatli obunachilar, 4-inchi pokoleniya bu ham. Bu propan. 4-inchi pokoleniya italyanski. Italyanski hidi ham yo'q, o'shaning uchun ham vabshim. Suyagi butun. Kraskasi toza. Kraska toza. Qancha yurgan? 114 ming yurgan. 114 ming yurgan. Bular yaxshi. Men propan nechtalik aka? Yumaloqdami? 8-talik. Ha, zapaska tablet. Zapaskanikida. Ya'ni o'sha o'rniga tushgan. Kondisioner ishlaydi. Airbaglar bor, u yoqda ham, bu yoqda ham. Tonirovka bor. Lasetti rul qo'yib qo'yibsiz-a? Aytdim-ku. Ichkarisi ham kenggina. Signallarimiz yaxshi holatda turibdi. Forza. Zapaska bu yoqda, propan bu yoqda. Bo'ldi. Ham keng. Ancha narsa ekonom bo'ladi. Sig'adi. Tonirovka qilaman deb esiz, tonirovkasi ham bor. O'zi bilan billa mana. Olib rasxod qiladigan biz. Ha, rasxod qiladigan holati yo'q. Narx qancha aka buni? 6000 kami bor. 6000 dollar kami bor. Bozor qancha qildi? Endi so'rayapti. Narx so'rayapti, lekin kelishilgan yo'q hali. Qancha atrofda chiqsan aka? Olida qoldim, xaridor. 6 dan tushib beramiz, nomiga o'tkazib, dokumentlarni holatda. 6 dan tushib beramiz. Ha, variant qila olamizmi? Yo'q, faqat narx. Mashinaga barter? Biz dehqon odammiz. Ha, dehqon odammiz. Bo'ldi. Telefon qilishadimi, bo'lsa kelishib olasiz aka. Telefon nomeringiz? 90lik. 90lik. 389. 389. 06 elektr. 06 elektr. Motor qilaman demaydi. Yo'q. Bo'ldi. 96-yil ishlab chiqarilgan mana, hurmatli obunachilar. Oldindan aytib qo'yamiz, metanbas benzinda yuradi. Buni motor holati. Mana. Minaman degan akalarimiz bo'lsa, niyat qilgan akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar bemalol mana. 07 ish ovozlariga. Orqalari ham kengina poli tashab qo'yilgan, shixollar qilingan chiroyli qilib. Mana nech pul endi aka bu? 3000 bo'lib qolyapti. 3000 dollar. Kami bor. Kelishtirib berasiz. Kraska polni bo'lgan aka bu? Ha, bir qota asli chiqildi butun. Kosmetika bo'lgan-a bu? Ha, kosmetika bo'lgan. Qanchani ko'rdi aka bozorda? Bozor 2.5 da atrofda savdo bo'ldi. 2.5 da atrofda savdo bo'ldi, berganingiz yo'q. 2.5 ga qo'shilsa, ya beramizmi 2.5 naq bo'lsa? Beramiz. 2.5 ga beramiz, ha? Telefon nomer 93lik. 93lik. 632. 632. 5002. 5002.
Maşın özünüz namizde. Ham yok bütün suyağı bütün. Motor mu? Motor yakışı. Kalamandı mıydı? Vallahi ya. Karokkeler işte. Karokkeler yakışı. Turbo balonlar yenge. Antifriz. Maşın antifriz de ha? Antifriz. Bolda. Cicip çetmeyi kalsa kütü belirlesin mi? Ha? 15 gün ekledi. Bir ay ekledi ki ha? Hop. 21.013. Öz aslı da. Öz aslı da. Teh pasportu. Teh pasportu. 11 değil ha. 11 değil adı. Lakabı bu değil. Yılı 89 değil mi? Ekspert takı. Ha, ekspert var yani. Metan sorupka bu gen. Bu gen, sağ sağ. Tazak bu hepsi maşinelerin leken ha. Kraske bu gen mi? Kon? Ha, motor usulü ne bu gen? Kaltı satı, Niva var leken. Ha. Beştali Niva karop ki. Ne maçı, antifriz mi bu gen? Aka, apkatkada maşine suda ha. Hazır suda ha, ha, bu oldu. Apkatkada anki. Ha, motor klingen de yani ya. Bo'ldi. Saka diskalar qo'yib qo'yibsiz. Orqa tonirovka, chexollar bo'lgan. Poli bo'lgan. Bardi ko'ringlar bu. Bardi ham o'xshatib yuboribdi su aka, ha? Poldan kelgan chiqarib, ochib bo'la, qo'yib qo'ydi. Mana ishqozlari aloqaga chiqinglar. Kirishtirib beradi mana narxini. Hamma detallar radnoy deb yoz, brat, almashmagan. Ha, hamma detallar radnoy. Almashmagan, zapaska bor. Mana taglarini ham ko'rishlaringiz mumkin. Meta neç tane ya ki? 80 tane. 80 tane ya. Neçin de yapsayken? 3000 dolar. Narxi 3000 dollar. Kami bor. Buni ham. Variant qilamizmi aka? Naqd. Faqat naqdga savdo bo'ladi. Variant yo'q. Yo'q. Bartergachi. O'zingizga o'lik buni yana nimaga? Endi bir narsalarga almashtiradigan qonlar chiqib qoladi-da aka. Endi siz bitta mashinada hisoblamang-da. Bo'ladi. Endi kimdir sotmasdan nima qilishi mumkin? O'shaning uchun. Demak, narsa bo'lsa almashtiramiz. Almashtiraveramiz-a. Bitta kalit to'taydi mashinamiz. Yarimta guyla. Telefon nomeringiz? 93'lik 755 33 83. Kimdir dedi? Tiko bor aka. Onun üstüne nima qilib kelishimiz mumkin dedi de. Bo'laveradi aka. Qanchani ko'rdi o'zi bu aka? 2,5 da atrofida. 2,5 da atrofida. Bermadingiz lekin, ha? Otam kapu. Mayli, mayli, mayli. Andijondamiz, akamiz obunachimiz mana. Gapi bor ekan. Akani xizmatlariga hamma rozi bo'lsin. Aka doimiy to'xtovsiz. Ijodda. Ijodda. Yaxshi odamini deb qo'ymang tag'i. Yaxshi odam, yaxshi odam deymiz. Mayli, mayli aka. Sog' bo'ling aka. Sog' bo'ling. Xo'p, xo'p. Necha yil? 2009 da oxiri. 2009 da oxiri. Xo'p, 07 ishqozlariga. Tayyor. Motor rasvoti yo'q. Motor rasvoti yo'q-a bundan. Mana mashinamizning holati. Hozir motorni bir ko'rsataman. Balolar 13 shekil aka. 14 a? Oching buni. Ha, ana endi o'xshadi aka. Range Rover'larda olardi. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Ash tomonni ham olib qo'yaver. Aka nima qilmay qo'yaring, u chotka qilib olamiz aka. U muammosiz u. Xo'p, motor rasxoti yo'q uni. Metan sunovka bo'lgan, signalizatsiya bor aka, tonirovka bo'lgan. Metan nechtalik aka? 75 talik. 75 talik bari bor. Chexol pullik tashalgan. Metani bor, zapaskasi bor, dankrat kurich. Xullas, buni shukr, hamma yo'g'i bor. Mana holati. Ishqoz akalarimiz bo'lsa aloqaga chiqinglar, narxini albatta kelishtiradi hozir bilan. Qani nech pul ekan? Nech pul endi aka bu? 3800 dollar.
3800 dolar deyapsiz ha? Kami bor. Nechta pulni ko'rdi bu? 3400 ko'rdi, 3450 ko'rdi, berganingiz yo'q. Beramizmi o'shanga? Yo'q. Qo'shiladi ha. Telefon nomeringiz? 93-lik. 448 57 01 raqami chiqishaveradi. Yarimiga variant qila olamizmi? Yo'q, naqqa. Faqat naqqa. Xo'p. Bu 84 o'g'lim ekan. Ha, bu 84-yil, 01. 011? Yo, 11 da o'zimi? 11. Bo'ldi. 84 ekan yili mana. Kapotini ochib qo'ying, ko'tar. Bo'ldi. Ketib qolmay ishi bor. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi aka. Hozir yozib qo'yish. Xohlasangiz mana buni sotib olishingiz mumkin. Endi pulingizga yarashasini ko'rishingiz mumkin. Zapaska bor. Metani bor. Nechtalik bu metan? 65 talik metallari bor. Buni taglari. Bo'ldi aka. Buni nechta? 19 million ekan narxi. Aziz obunachilar, metan stanokda bo'lgan. Nech pulni ko'rdi bu amaki? Bu 15 million bilan 16 yarim dik. 15 million bilan 15 milliondan baland xullas ha. Bo'ldi. Telefon qilishadi, ikkovga bitta nomermi? Bo'ldi, qo'ng'iroq qilishadi bo'lsa. Xo'p.